Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Hurmatli aziz obunachilar, biz bugun xudo xolasa sizlarga bozor narxlarini chiroyli qilib yoritib berish uchun Qo'qonga kelganmiz, bozor narxlarini chiroyli qilib yoritib beramiz. Bu safar bu videoyimizda qo'chqorlar bo'ladi. Semiz qo'chqorlarimizdan keyingi ikkinchi videoyimizda kelar boqma qo'chqorlarimizni sizlarga narxlarini chiroyli qilib yoritib beramiz. Xo'p, Andijon Sharxon bozoriga borib video syomkalarda qildik. Zo'r qo'chqorlarimiz chiqqan ekan, kelar kanalimizga o'tib bemalol ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Agarda ko'rmagan kelaringiz bo'lsa, haftamiz kuniga seshanba, xudo xolasa 14-mart sanasiga bu videolarni tayinlayapti. Agarda videoda xato kamchiliklaringiz bo'lsa, uzr so'raymiz. Kanalimizda mehmon kelar, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmalarini bosib qo'ysalar, biz chiqadigan ekan yangi videolar sizlarga birinchilardan yetib bo'lib e'tibor turadi ekanlar. Bo'lmasam biz sizlarni ko'p kutmasdan o'z videolarimizni boshladik. Xudo xolasa voha tomonidan kelgan qo'chqorlarimizdan boshlab oldik. Aka, xormanglar. Yaxshimisiz? Ye, jaloldiniz. Sizlarmi? Aka, Xudoga shukr. Bu safar nechta keldi, aka? Bu safar 30 ta edi. 30 ta. Sotib yangiladingizmi? 13 ta qoldi, xudo xolasa. Kattalar ketdimi, kichiklarimi? Mayda-rahmaydalar. Nech pildan berdingiz, aka? Eng kechlarim 4 ta. 4 ta o'rtalarda sotildi. Aha, 4 ta o'rtasi. 32 dan sotildi. 3200 dan. Xo'p, 3.5 ga sotdik. 3.5 ga ketdi. Bular nech pulliklar aka? Bularni lashiga 3.5 dan bo'lsa, bo'pti menga. Yo, kelishtiramizmi? 3.5 beramiz, 29 dan qilyapti. Savdosi hozirga 2.900.000 so'mdan akalar savdosi bo'lyapti bir joyga. Hammasini bo'shatishga akamiz 3.5 dan baho aytayaptilar. Kami bor ekan, xudo xolasa kilolarni so'raymiz. Aka, nechi kilo trivestlari bularda? Nechi kilodan nechi kilo? 70-65 kilo. Telefon nomerlarini qo'yaylik, aka. 99 963 2997 2997. Yoshlar 2 yoshga o'tmagan, ha? Yo'q, hali buzmadi. Hali qo'zi. Jonivorni qaranglar, mana endi zotga olsangiz ham, ya'ni go'sht yo'nalishiga olsangiz ham bo'laveradi. Bular ham sizlardanmi, aka? Nechi pulni aytlayapti bularga, aka? Qomonat, o'xtam ma'lumni qo'yiladi. Aha. O'xtam chervadan chiqqan. Bu jonivorni qaranglar. 6 milliondan og'on pulni berma, egasi qaytarib beraman deb qaror. Xo'p, 6 millionga berilodi. Qaytarib turibdilar. Shunaqami aka, assalomu alaykum. Xormanglar, charchamayapsizmi? Rahmat. Bularni nechta pulda qilib beramiz obunachilarga? 6.5 baho aytyapti. Aha, 6.5 dan beramiz. 6.5 dan baho aytyapti, kami bor ekan. Kelishtirib beringlar. Mana shu 90 plus chiqadimi kilosi? Yo'q, oshiqmi? 90 dan oshiqmi ancha? Buni 118 kilo keldi. Ha, 118 kilo. 114 kilo ekan akalar. Nariyalar ham. Nariga 135 kilo ketdi. Yana nima shunisi? Xo'p, 6.5 dan kam bor kelishtirib beriladi, aka. Sher, mana nechta mana qo'y. Aka, 7 bering. Telefon nomerini qoldiringlar, qiziqsin. 93lik 295 74004 ekan akalar. Xudo xolasa nomeradinglar ekan akalar. Hurmatli obunachilar, yana sizlarga etlarni semiz boqadigan holatdagi qo'chqorlarimiz yemayap turgan ekan-a bular? Ha, yemayap turgan. Yemda turgan jonivorlarni qaranglar. Aka, 70 kilo tepa chiqadimi kilolari? Yo, pastrog'i ham bormi? Tirkvazindan. Ha, trivez aka. Chiqadi. Pastrog'lari ham bormi? Bor, pastrog'lari. 60 kilo yuqori desa bo'laveradimi aka? Bo'ladi. Aha, 60 kilo yuqori holatdagi qo'chqorlarimiz 2 yoshga o'tmagan. Xo'p, 10 oylik atrofida qo'zlar bormi aka? 10 oylik. Narxlari nechta bularda aka? Narxlari 30 dan yopishgan bor. 3 million 300 dan. Sotganingiz ichida savdo bo'lgani bo'ldimi aka? Ichida munoni qildi 3 million o'zim. 3 million 100 ming ajratib bermadingiz? 3 million 100 ming so'mga mana mana shu jonivorimizni savdosi bo'pti akamiz. 30 dan deyapti. Buni o'zi 3.5 baho aytyapti. Mana shunaqasi tanlasa 3.5 kam bor o'ziga. Bular 30 dan lashmiga kam bor. 3 million 300 dan kam bor. Aka, telefon nomerlarini qoldiraylik. 99lik 953. Aha. 34 52. 34 52. 52 ga egalar. Jonivorlar lekin xo'p, yevichlar garantiyalari bor, aka. Bir hafta garantiya yevichiga yo'taliga. Xo'p, yo'tali yevichi hamyoq baholasi bir hafta garantiya akalar. 10 ta olmaydi. Xo'p, mana sizlarga endi asl cho'pon akamiz. Baholasi sizlarga mashhur narxlarni ko'rsatib beraman. Aslaga bular nechta pulda? Obunachilarga salom deyapsizmi? Salomatmiz. Yaxshimisiz, aka? Obunachilar, charchamang. Aka, nechta olib keldingiz bu safar? Safar 40 ta. 40 ta. Aha. Uzunlarni olib kelsa bu jonivorlar. Aha. Olapaycha. Ko'ryapsizmi? Jonivorlar zo'ragan. Ketdimmi? Aka, bular narxi qancha? O'pti, o'ptimiga donaga? 3 million so'mdan. 3 dan. Kam bormi?
Salgina. Ozgina. Ozgina. Aha. Hop, aka, triveslar qancha? Misol katta yoki kichik ko'rinishi mumkin kamerada? 60 dan keladi bir taraf. Aha. 60 dan. Narigi taraflar pastroq keladi. 50 50 kilodan keladi, 50. Aha. Bu yerda kichikroq variantlari ham bor-a bular. Naryadilar. Ular necha puldan aka? Ushon podosidan. U qo'ydi 26 dan. 2600 dan. Narigilar. Kam bor-a aka? Salgina salgina. Ozgina ozgina. Xo'p. Obunachilar uchun bo'ldi, xudo xohlasa. Baland bahoga qo'yganim yo'q, masalan 3.5 million. Aha. Narigilar yoshlari yoshroq ekan, o'zi bilinib turdi, bularniki qanaqa? Tug'ilishda farqi bor-da, baribir. Ular bir oy oldin tug'ilgan, bir oy ular keyin tug'ilgan. Ja, bo'lsa 2 oy atrofida. Yo'q, bir oy farqi. Ha, bir oymi? Telefon nomerlarini ayting asl. 99lik. 99lik. 024. 024. 5902. 5902. Nariga tarafini ham olib qo'ying-da, mana shu shuning sheriklari. Ha, mana shuning sheriklari. Bani nech bilandingiz? 3 ağaba 3 vallı ağaba bolsa 3 nariyani bolsa 3300 dan kami bor hurmatli obunachilar mana ular kichikroq variantlari xo'p sizlarga bo'lmasam qo'chqorlarimizdan ham chiroyli qilib yoritib beraveramiz boqadigan akalarimizga xo'p kichikroq variantlarni keyingi videolarimizda ko'rsatib o'tamiz xormel aka nechta qoldi bular jonivorlar bellarini qaranglar 8 ta qoldi yengilatibdi yengilatib 7 mandi 13 ta. Aha, sheriklar necha mingdan ketdi? Sheriklar 28 mingga chiqqasi 13 tasi bir yerga. Aha, 2800 dan. Xo'p, bularni bo'shatishga necha pul qilib berasiz oxirini? 33 qildi. Ajratib 3300. Buni 3 million qildi. Qolganini 28 dan qilaydi. Xo'p, nimaga bermayapsiz bo'shatishga? Ha, ha, bermayapti. Xo'p, agar mana shu ikko kattani ham hammasi optim qo'yoqsi yo'q ketsa necha puldan qilib beriladi aka? 3 dan berib beraman. 3 dan. Aha, bir yerga olsa 8 tasi. Xo'p, bir yerga olinadigan bo'lsa bu ham vohani qo'ylari. Ha, zominda. Zominda qo'chqorlari. Telefon nomerlarimiz 94lik 574 0492. 0492. Ularni olib borib bo'lsa, xudo xolisa o'ziga oladi, yaxshi. Ha, ya, zominda qo'yiladi. Zominda qo'chqorlarni, dumbalarni qaranglar. Jonivorlar. Hurmatli obunachilar, Akmal Chopon akamizdan. Obunachilaringiz salom qilyapsizmi, Akmal aka? Salom obunachilarga. Like bosib bosib turing sizlar. Like bosinglar. Bitta sotdilar ichiga. Necha pulga berdingiz? Buni 22 bo'ldi. Qaysi biri? Ha, kichkintaychasi. 2200. Aha. Ya'ni 24 dan bo'lsa bir joyga beraveramiz. 24 dan bo'lsa bir joyga berib olaveramiz. Telefon nomerlarimiz 94lik 349 0087. Bu safar yangilatibsiz aytdim menda. Xudo xolasa mana. Hurmatli obunachilar, qo'chqorlarimizdan sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Xo'p, bular ham sizlardanmi aka? Necha pulni aytyapti bular aka? Qo'chqorlar. Boqadigan holatda qo'chqorlarimiz ekan akalar. Ha. Boqadigan akalarimizga. Akmal, qo'shning kim bo'ldi? Aka, narxlari necha pulni bilardi? 27 dan deyapti. 27 dan kam bor aka. Kam bor. Aha. Bular 19 ga sarqcha ko'rdingizmi? Aha, sarqda yonda 19 ga sotishadi. Ashy 22 ga sotilgan. 2 million qildi o'zini. O'zini 2 millionga savdosi bermasa aka. 2 millionga bermabdilar. Xo'p aka, xo'p, mana shu yerdan dadillardan bag'in necha pul qilib berasiz dadillarni? 24 dan. 2400 dan. Xo'p, nariyoqlari yuqori-yu, bular 50 kilo bosib keladimi aka? Shu 50 kilo. Bu yoqlari oshib ketsa bu yog'i 50 kilo oshib qoladi. 50 kilo tepa past kelaveradi hammasi. Aha, telefon nomerlarimiz 91lik 057 057 7617 7617. Xudo xolasa mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettitasini aytdik. Xudo xolasa 50 kilo aqa-baqa o'ynaveradi. 2400 dan ozroqdan kelishtirib beramizmi? Aloqa chiqsa bo'ladigan narxi. Dastakasini o'tib beraverasiz. Kelishamiz. Kelishiladi, xo'p. Dastakasini kelishlarga 2400 ming so'mdan. Hozir o'sha uzoqroqdan ajratishga. Yo. Sheriklarimi? 2.5 dan sotibdilar sheriklarni akalar. 24. Hurmatli obunachilar, kim eslagan bo'lsa, shanba kuni, shanba kuni Kaminat bozoridan xudo xolasa olganmiz. Qo'chqorlarimiz 5700 ming so'mdan baraka bo'libdi deganmiz. O'shalarni mana bolalari ekan, kichikroq pakalanadiganlar akalar. 5700 ming so'mdan baraka bo'lgan qo'chqorlarimizni bolalari ekan, o'shalarni ukalari hisobda. Bular narxlari necha puldan? Bular 3.5 dan kam bor. 3.5 dan kam bor. Savdo bo'lgan sotganingiz bo'ldimi ichida? Savdo bo'ldi. Necha puldan eng baladi mana shu yerda? 28 dan qilyapti. 28 dan o'pdi. Hurmatli obunachilar, qo'chqorlarimiz, lekin xudo xohlasa shanba kuni sotganlaringiz daqa bo'lishi uchun qancha, necha oy boqish kerak bularni? 1 yil boqish kerak. 1 yil.
Bugün bir yıl bakış kerak bo'lsa mashinalar. Jonivorlarni qaranglar. Telefon nomerlarini aytaylik. 94lik 355 355 77 76. 77 76. Xudo xolisa murojaat qilsalaring. Xudo xolisa berib beraman. Bo'ldi. Semiz qo'chqorlik kattalardan yana olib kelasizmi? Xudo xolisa. Yakshanbiga olib kelsalar, ularni ham suyumka qilib chiqaramiz. Xo'p, akalar, biz qo'limizdan kelgancha semiz qo'chqorlarimiz narxlarini chiroyli qilib yoritib berdik. Video oz bo'lib qopti, demaysizlar. Ikkinchi videoyimiz kanalimizga chiqadi. Shu video chiqqandan keyin 2 soat, 3 soatdan keyin boqma qo'chqorlarimiz narxlari chiqadi. Mana shu holatda hozir voha tomonidan kelgan qo'chqorlarimiz narxlarini sizlarga chiroyli qilib yoritib berdik akalar. Videoda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Albatta, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar biz xursand bo'lardik akalar. Like bosib ishlangdan chiqmasin akalar. Boqma qo'chqorlar ko'radigan akalarimiz kanalimizga o'tib bemalol ko'raverasizlar. Hurmatli obunachilar, qo'chqorlarni zo'ridan so'ragan akalarimizga 15 oylik qo'zlar. Bular necha kilodan necha kilogacha? 70 kilo tepasida. Bular narxi sotilishi necha bilan qilib beramiz jonivorlarni? Sotilishi optim bo'lsa 19 dona. 19 ta. Optim hammasi. 800 mingdan bo'lsa beramiz. 3 million 800 dan. Agar kichikroq kattaroq tanlab olamansa narx o'zgaradi. Jonivorlarni qaraman, yonmachasi ko'ringlar. Mana quyosh tushadigan tomondan ko'rsatib, obunachilar, hozir bor nomlarni qo'yamiz qiziqqan kelamizga. Jonivorlarni qaraylik, 70 kilo tepa eng pasi. Mana obunachilar. Mana ichida bunaqalari dadirroq. Telefon nomlarini qoldiring. 99 lik 393 393 41-69. 41-69.